İsmim Temur. Yaşım 25'te degan imzoli dastlabki xat quyidagi gaplar bilan yakunlangan edi. Men o'ylab-o'ylab shu xulosaga keldim ki, endi men buyragimni sotmoqchiman. Bundan boshqa menda chora qolmadi. Iltimos, shu xatimni rus, o'zbek va ingliz tillarida tarqating. Oldindan sizga rahmat. Temur ozodlikdan rad javobini olgach, biroz jahl bilan kiril yozuvida mana bu gapni yozdi. Nima, bu e'lonni tarqatib bo'lmaydimi? Nega? Nima uchun? Temurning so'nggi xatida mana bu gaplar bor. Axir sizning radioingiz ozodlik-ku, shunday emasmi? Yordam bersangiz, sizdan qarzdor bo'lib qolar edim. Sizlarni radioingizni millionlab insonlar tinglashadi. Agar men bergan e'lonni radio orqali e'lon qiling, mana shu sizning yordamingiz bo'ladi. Samarqandlik yigit qo'ng'irog'imizni kutib o'tirganmi, har qalay telefonini darhol ochdi. Tanishdik. Og'ir bosiq, mulohazali yigit bo'lib ko'rindi. Shu kecha oshxona borada o'shani orqasidan qutqardi. Temur o'zingiz ismingizmi? Yo'q, o'zim ismimman. Temurdan o'zi haqida, oilasi, ota-onasi to'g'risida aytib berishini so'radik. Aytishicha, o'rtahol oilada tug'ilgan. Otasi ham, onasi ham hayot. Hozir ular pensiyada. Lekin Temur ularning kasb-kori to'g'risida hech narsa bilmaydi. Xo'p, so'rashgan bo'lsa kerak edi, endi bilmadim men. Dedi Temur. Aka-ukasi, opa-singlisi yo'q. Yolg'iz o'g'il. Kasb-hunar kollejini bitirgan. Lekin Temur qaysi kollejda o'qigani, qaysi kasbni egallaganini aytishni istamadi. Temur bilan muxbirimiz uzoq suhbatlashdi. Buyragini sotishdagi radikal fikrga kelishi sabablarini tushunishga urindi. Nechi yoshingizdan ishlab pul topa boshlagansiz? 16 yoshimdan. Nima ish qilgansiz 16 yoshingizda? Toshkentda ishlaganman. Toshkentda nima ish qildingiz o'shanda? Oshxonada, magazinda ishlaganman, keyin yerga 2011 yilda oshxona ochgandim, 2 yil shu normal ishlatdim. Nechi yoshdaligingizda oshxona ochdingiz? 2011 yilda. 2011 yilda. 20 yosh bo'lgan. Ha, 20 21 yosh. 21 yosh. Ha. Nechta Qurandaga mo'jallangan oshxona edi u? 40 kishiga. 40 kishiga. Siz o'zingizni pulingizga ochganmisiz u oshxonani? Ha, bak. Qayerdan topgansiz shuncha pulni? Yo'q, u oshxonani binosi o'zimga tegishli emas, uni arendaga olgandim. Arendaga olgansiz. Baribir 40 ta klientga mo'jallangan oshxona katta oshxona. Ana buni 2000 dollar pul ketgan ochilishiga. Ochilishiga oylik daromadi 200-400 dollarga yetardi. Keyin yaqin-yaqinda nima bo'ldi, davlatim yopib tashlandi. Terminal olish kerak ekan, kassa apparat olish kerak ekan, va hokazo. Firma bu bosilish kerak ekan. Necha yil ishlatdingiz uni? 2.5 yil ishlatdik. Demak, 11-chi yil olishgan bo'lsangiz, 12-chi yil, 13-chi yilda oxirroqda yopibsiz-da uni? Tashqi 14-chi yilda bahor oylarida. Ha, 14-da bahorida yopdingiz. Undan keyin nima ish qildingiz? Undan keyin harakatchilik qildim. Qayerda? Toshkentda chiqdim yana o'sha avvalgi ish joyimga borib ishladim. Bankda ishga joylashmoqchi edim, bankda juda ham oylik kam ekan, 220 000 so'm. Ha, endi sizni bankka ishga olmasa ham kerak, endi sizni ma'lumotingiz ham to'g'ri kelmaydi-yu bankka. Yo'q, ishga olishmoqchi bo'ldi, faqat 8 dollar so'rashdi men uchun. Qancha? Men uchun 8 dollar so'rashdi. 800 dollar so'rashdi, ha? 8 dollar so'rashdi. 800 dollarni bersangiz, bankda nima ish qilgan bo'lardingiz? Bankda kadrlar bo'limiga ishga joylashtirardi. Kadrlar bo'limini boshlig'i bo'larmidingiz? Yo'q, ayo, o'zbek xodimi. Ha, bo'pti. Uylanganmisiz yo'qmi? Uylanganman. Uylangansiz. Nechta bolangiz bor? 2. Ayolingiz ishlaydimi, xotiningiz? Yo'q, bular ajrashganman. Ajrashgansiz. Mana endi nima uchun buyragingizni sotmoqchisiz? Shuni gapiring. Menga pul juda zarur o'sha uchun. Nima qilasiz pulni? Nimaga kerak sizga pul? Endi yo'q, sabr qilsin. Shunda qilsak bo'ladi. Sir bo'lsa sir, endi aytgiz kelmasa aytmang. Sizga necha pul kerak? Menga 20 000 kerak. Qancha qarzga botib ketganman, o'shani hammasini to'lashim kerak. 20 000 dollarni topish uchun buyrakni sotishdan boshqa chora yo'qmi? To'g'ri, endi misol buni eshitgan odam birdan aqlida chunki bu narsa qilganda pul topilishi mumkin, bu narsa qilganda pul topilishi mumkin deb fikrlar bildirishi mumkin, lekin yo'q, hamma chorani ko'rganman. Qarz so'ragan inson qolmadi. Hatto bankka ham kredit olish uchun bordim. Xalq bankiga, hamkor bankiga, kirmagan bankimni o'z qolmadi. Lekin u yerdagilar hammasi
bir xil gapni takrorlab turishyapti. Uyingizni o'rtaga qo'yishingiz kerak, yo mashina yoki kimdir kafilligingizni olish kerak. Siz qarzingiz to'lanmagan paytda ana qilishingiz mumkin. Yo'qki, mo'yniga olish kerak ekan o'sha inson. Lekin bular endi bir o'rtasi. Demak, odamlardan 20 ming dollar qarzga botib ketdingiz, ha? Uchar 20 ming emas, 7 ming dollar qarzim bor, lekin yaqinda bir og'ir kasal bo'ldim. Doktorlar o'zi 3 kilodan og'ir yuk ko'tarish mumkin emas deyishyapti. Hozir biror joyga agar mantiqa qo'yib ishlayotgan bo'lsam, umuman ishlashimni iloji yo'q. O'sha uchun 20 ming dollar topib, qarz bilan to'lab, bir kichroq biznes bilan shug'ullanmoqchiman. Buyragingizni necha pulga sotmoqchisiz? To'g'risi bilmayman. Qanday qilib, kimga sotmoqchisiz buyragingizni? Donorlik qilib olaman. Yo'q, siz Samarqanddasiz. Shunaqa buyrak sotib oladigan doktorlar bormi? Yo'q, O'zbekistonda buyrak sotuvchi bo'lish mumkin, lekin buyrak oluvchi bilmadim. Yo'q, o'zi siz biron bir doktor muxtirga borib, doktor, men buyragimni sotmoqchiman deb maslahat sotib ko'rdingizmi? Ha, albatta maslahat so'raganda iloji boricha sotmaslikni maslahat berdi. Unga vaziyatni tushuntirganda to'g'ri tushundi. Endi Temur, nima uchun aynan buyrakni sotish fikri keldi xayolingizga? Yurak nimas, o'pka nimas, bilmayman. Boshqa ikkitalik narsalar bor, ko'zni sotish mumkindir balki. Ya'ni yaqinda anaqa bo'lganda, nima deydi? Tasvir eshitgandim, 1 yil oldinmi, bir inson qarzga botib ketardi, uni uyga qo'yib ketmoqchi bo'lardi. O'shanda bitta buyragini sotib, oyoqqa turib ketardi. O'zimizda Samarqandda bo'lgan voqea. Qayerda sotib bu buyragini? Hindistonni o'sha yerga borib operatsiya qilib o'rnatib ketgan ekan. Bir rossiyalik bir qizga sotgan ekan. Hindistonga olib borib sotgan ekan, ha? Mana 25 yoshar yigit ekansiz. Jo'ralaringiz bordir, tengkurlaringiz bor, har xil gaplar bo'ladi. Sizga o'xshab qiyinchilikka tushib qolganda shu buyragimni sotaman, bilmayman, ko'zimni sotaman deganlar bormi? Shunaqa gaplar bo'ladimi? Yuradimi? Yo faqat siz ekanligingizga keldim bu fikr. Bizmadim, men bu haqida internetda ko'p o'qigandim, buyragini sotib buni qilganni eng oxirgi yo'lini buni qilgandim. Rossiyada ham bir o'zbek bola sotgan, buxorolikmi, qayerlik degan, masalan, o'zlaringizdan radioda ana qilganlaringiz, buyragini sotmoqchi bo'lgani haqida xabar berganlaringiz. Xo'p, ota-onangiz bilan maslahatlashdingizmi bu masalada? Yo'q, ota-onamga nimasiga bildirmayman. A bu yarim jon bo'lib qolasiz u buyragingizni sotib olsangiz. Hozir shunaqasiga hozir shunday o'qib qolganim qaytdi. Qayeringizdan operatsiya bo'lgansiz? Bu sirlar qolsin hozircha. Samarqandlik Temur buyragini sotmoqchi bo'lgan yagona o'zbek emas. O'zbekistonlik 23 yashar Akmal o'tgan yilning kuzida o'z buyragini sotmoqchi bo'lib, Rossiyaning Krasnodar shahrida chiqadigan Izruk Info gazetasiga e'lon bergan edi. Faqat Akmal lavhamiz qahramoni kabi pul ishlash uchun emas, balki o'z singlisining hayotini qutqarib qolish uchun buyragini savdoga qo'ygan edi. O'zbekiston parlamentining quyi palatasi 2012 yilning noyabrida odam organlari transplantatsiyasi to'g'risidagi qonun loyihasini muhokama qilgan. Loyiha o'sha yil qishida ovozga qo'yilishi kerak edi. Ozodlik muxbiri bugun Sog'liqni saqlash vazirligi bilan bog'lanib, o'sha qonun taqdiriga qiziqdi. Vazirlik mutasaddisining aytishicha, qonun qabul qilinmagan. Demak, qonun loyihasi hanuz parlament hujjat jildida yotibdi va qachon qabul qilinishi ma'lum emas. Odam organlari transplantatsiyasi to'g'risidagi qonun yo'q ekanligi Samarqandlik Temur o'z buyragini sotsa bo'laveradi degani emas. Chunki mavjud qonunlarda O'zbekistonda tana a'zolarini sotish taqiqlangan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti talabiga ko'ra, tirik odamning tana a'zolari sotuvga chiqarilishi mumkin emas. Ayni talab Rossiya va O'zbekiston qonunchiligida ham aks etgan. Faqat eng yaqin qarindoshlargagina o'z organlarini ixtiyoriy tarzda evaziga pul olmasdan bemorlarga ko'chirilishiga izin beriladi. Transplantatsiya uchun o'z a'zolarini bergan donorlar va bemorlarning ism-familiyasi bunday holatlarda tibbiyot siri sifatida oshkor qilinmaydi. Masalaning qonuniy tomoni hal bo'lmagani sababli o'zbekistonliklar buyrak ko'chirish operatsiyasini AQSh, Rossiya, Germaniya, Ispaniya, Xitoy, Pokiston va Hindistonga borib o'tib qaytmoqdalar. Mazkur operatsiya ma'lumotlarga qaraganda o'rtacha 35-40 ming AQSh dollariga tushmoqda. AQSh dollariga tushmoqda. AQSh dollariga tushmoqda.